Sizlar bilan aka-uka, biz bugun Minecraft o'ynaymiz. Bizda judayam qiziqarli videolar bo'ladi. Bizni kuzatib boring, do'stlar. Obuna va laykni bosish esingizdan chiqib ketmasin, do'stlar. Qani bo'lmasam ketdik. Do'stlar, bizni o'yinimiz shu. Bizni uyimiz mana shu, do'stlar. Do'stlar, biz bugun keyingi videolarda shu qishloqda uylar qurib, mana shu qishloqni mana judayam zo'r qilib qurishimiz kerak. Mana uylarni ko'rdilaringmi? Shuni boshqatdan olib tashlab, uni o'rniga yangi uylar qurishimiz kerak. Do'stlar, Salom aka uka. Salom, yo'qolay ko'zimdan. Men Sizlar ham ana kimni bu kimni bolasi? Bu meni bolam. Ha, bu kim? Bu ham meni bolam. Ha, mayli, ketaver. Bizni qishloqqa har xil qishloqlardan odamlar keldi, do'stlar. Futbolli polyaga qachon boramiz? Keyin uchinchi, to'rtinchi qismlarda. Ha, mayli. Bu qishloqlar meni tanib qolishdi birdaniga. Bir zumda o'zi hozir keldi. Juda ko'p qishloqlardan videoni o'chirgan paytim juda ko'p qishloqlardan keldi odamlar. Ishonmaysizlar. Salom aka uka. Menga uy yo'qmi? Ha, xohlagan uyingga yashaver. Xo'p, rahmat. Pulini nechi pul? Bepul. Ha, Sizlarga bepul, hammaga. Chunki deganda bizni berimiz juda ham oq ko'ngil inson. Ha, yana aka uka senga bitta gap aytaman dedim. Ha, Poliga qachon boramiz? Keyinroq 4-5-qismlarda u qishloqlardan so'radim, ular ham shuni deb aytdi. Shuning uchun 4-5-qismlarda boramiz. Ha, nima? Nima uchun oq kiyim kiyib olgansan? Onam modamni. Ha, modanga seni. Polyani ko'rsatishimiz kerak. Do'stlar, sizlarga polyani ko'rsataylik. Polyani. Bu qishloqqa juda ham yaqin, do'stlar. Mana eshikdan kiramiz. Yo, bu yerdan kirsak ham bo'lar ekan. Salom. Salom. Ismingiz kim? Aka uka. Senikichi? Meniki Nanki. U do'stingnikichi? Buniki Akmal. Ha, Akmal, qandaysan? Zo'r, yaxshi. Ismimni qayerdan bilding? Ha, yoqda u vartada turgan oshnang aytdi. Bo'lmasa mayli. Ha, biz bir Aka. Ha. Onamning kimdir qishloqlar bilan. Haliyam. Akmal, Ha. biz 4-5-qismda futbol o'ynashimiz mumkin. Sizlar shu yerda bo'lasizlarmi? Ha, do'st bo'lib qoldik-ku. Ha, mana shu yerga kelamiz endi faqat. Ha, aka. Ha. Sizlar YouTube kanallaring bormi? Ha, hozir video chiqaryapmiz. Like bosib qo'yganman men. Ha, ko'rgan bo'lsang mayli. Bizni YouTube kanalimizda juda ham zo'r videolar chiqadi, do'stlar. Sen ham obuna bosib qo'y. Bosib qo'yganman. Hammaga ayt, bosib qo'ysin. Do'stlar, uyga bora olaylik. Yomg'irda jiqqa ho'l bo'ldim. Biz uyga keldik, do'stlar. Bir pasal mana qolaylik. Aziz Minecraft ishtirokchilari, bizni ishtirok Do'stlar, ozgina mizg'ib olaylik. Miau. Aka, turing. Kim ekan? Qishlog'imizga poliyachilar keldi. Seni qachon bilganim? Buni Yoqim, yoqimtoy bolacha kim? mening bolam. Ha. Ha, bo'lmasam ketaver. Do'stlar, biz biroz muddatga videoni o'chirib turamiz.